Assalomu alaykum, aka-ukalar. Simental ishqibozlar. Zotga olaman deydiganlar bormi, akalar? Zotga. Nima deyapti bu jonivor? Bunda sovuribdi jonivor. Hozir enasi ham chiqadi, akalar, buni. Hozir enasini olgan Simental mollari sotiladi, akalar. Chak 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 chak. Bola so'rayapti, akalar. Necha yashar bo'ldi bu hozir? Necha oy emasmi? Yosh. 1,5 yashar bo'lsa, 1,5 yashardan ortiq. Zot ishlayman videoda. Dehqon. Akalar, mana enasi ham chiqdi, akalar. Ukasi o'g'li. Akalar, hozir enasini австрийский simental ekan, akalar. 10 litr sut beryaptimi hozir? 10 ta sut beryapti ekan, aka. Akalar. Hozir 10 ta suti bormi? 10 litr suti bor ekan, akalar. Ishqiboziga beriladi. 2 oylik gumoni bor ekan, akalar. Hozir zo'r ushlab tashqariga olib chiqdik. Mana bolasi, akalar. Va kisprish. Bolasi ham уже eti ham baland ekan bolasini. Сразу qo'yiladi, сразу sotiladi. Dehqon xonadonidan aka. Yuvoshliklari yuvosh. Yuvoshlari yuvosh, a? Sog'dirishlari yuvosh, a? Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Sotiladi mana shu ukasi, ena bola sotiladi. Ukasi o'zida ena bola ekan, qonida 2 oylik gumoni bor. Mana, sementalimiz sotiladi.